Do'stlar, mana tuxumlarga заказ olamiz, obunachilar. Mana shu xo'rozdan bor. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Hech kimga o'tkazaverasizlar. Mana shu xo'rozdan, mana shundan bor. So'ng bu ko'k shalpakdan bor. Mana shundan yig'ib beramiz, obunachilar. Xo'p desangizlar, mana. Mashallah, mashallah, mana. Mana shundan 4,5 kilo вес i. Bir tilak. Mana. Makonim ishonchli, toza qonlardan. So'ng, obunachilar, mana shu karis bor. Bunga hali parlamadik makon. Kecha bir kulmakanni qo'yuvdik. O'shani nima qilamizmi, parlaymizmi? Bu ham zo'r. Qattim karislardan bu, obunachilar. 5 kilo в данный момент вес. Mana. Lekin yoshi o'tgan, 3 tilak hozircha. Shulardan bemalol заказ olaveramiz tuxumlarga, obunachilar, chiqib bemalol личка ga o'tib yozaverasizlar.